Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Merhaba, sizni kuzatib borayotganlar. Yunusobod tumanida joylashgan 6 sotuvli hovlini, uy-joyi video obzorini qilib beraman. Bu imorat, ko'rib turgan imoratingiz 600 kvadrat metrdan iborat. 7 ta xona, 2 ta sanuzel bor. Yunusobod tumanida Chinobod sanatoriyasiga yaqin bo'lgan joyda orientiri. Ko'rib turgan imoratingiz mana 3 ta uyvindan iborat podvol, 1-chi va 2-chi qavatli. Hovlida letni kuchni joylashgan. Yaxshi mustahkam qurilgan uy. Sizlarga tavsiya qilaman shu uyni. Endi darvoza xonani ko'rsatamiz. Darvoza xonadan ikkita mashina mehmonxona chiqadi. Hozir qor bo'lganiga zeleniy zona ko'rinmayapti. Demak, binoning ichiga kiramiz. Bu birinchi qavatdagi xonalarni joylash tartibi. Ko'rib turgan eshigingizda bitta spalniya komnata. Aynan sabablarga ko'ra ichini ko'rsata olmayman hozir. Birinchi qavatdagi gostevoy spalniya. Joyda kuchni joylashgan. Eshikdan kiraverishda, binoga kiraverishda chap tarafda zal. Zal katta joy. Buni kvadrat metri 66 kvadrat metr. Birinchi qavat uchun sanuzel. Demak, birinchi qavatda zal, ikkita spalniya komnata, sanuzel va kuchni bo'ldi. Ikkinchi qavatga ham ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 ta xona joylashgan. Mana spalniya komnatasi ko'rinishi. Ikkinchi qavatdagi xonalarni joylash tartibi. Bu общий санузел ikkinchi qavat uchun. Bu uyda ikkita zal bor. Birinchi qavatda ko'rgan zalni tepasiga xuddi shunaqa zal tushgan ikkinchi qavat uchun. Mana yana bitta spalniya komnata. Bolalar uchun mo'ljallangan xona. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta xona bo'ldi.
Bitta zal, uchta spalniya komnata va sanuzel. Endi uyga podvol qismiga tushamiz. Imoratni tegida polni podvol, katta podvol 200 kvadrat metr. Ko'tirgan joylari katta joylashgan. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumaniga yaqin bo'lgan joyda Yunusobod tumanida joylashgan. Mirzo Ulug'bek tumanidan Yunusobodga chiqib ketadigan yangi tushgan mostning yonida. Orientir Chinobod sanatoriyasi. 6 sotuvli hovli, 7 xonadan iborat, 2 samizo, tegis boshlangan katta podvol. Joyi narxini opisaniga yozib qo'yaman. Binoni umumiy kvadrati 600 kvadrat metr. Qiziqqanlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Yaxshi mustahkam qurilgan uy.